السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Jabir ibn Abdullah payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir sahabasi bo'lgan. U kishi Abdullah ibn Amr ibn Haromning o'g'li edi. Abdullah ibn Amr ibn Harom men bir necha hafta muqaddam zikr qilgan sahobadir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u shahid bo'lganidan so'ng shunday marhamat qilgan edilar. Alloh taolo marhumdan qanaqa xohish istaging bor, men uni amalga oshiray deb so'raganida u dedi: "Ey Alloh, mening istagim shuki, men qayta tiriltirilib dunyoga yuborilsam, yana yo'lingda shahid bo'layin." Alloh taolo dedi: "U mening sunnatimga qarshidir. Zero o'lganlar qayta dunyoga yuborilmaydilar. Bundan tashqari xohish istaging bo'lsa ayt." Demak, bu voqeadan uning qurbonlik me'yorlari va Alloh taolaning u bilan o'zgacha muomalasi ma'lum bo'ladi. Hazrat Jabir ibn Abdullah ushbu buyuk sahobaning o'g'li edi. Bolaligida ikkinchi Aqaba bay'atida ishtirok etib bay'at qilgan edi. Hazrat Abdullah ibn Amr ibn Haromning voqeasida uning o'z o'g'liga: "Men Yahudidan qarz olganman. Shahid bo'lganimdan so'ng bog' mevasini sotib, uni to'lab qo'y" deb aytgani zikr qilingan edi. U kishi vasiyatiga muvofiq qarzni ado etib qo'ydi. Bundan tashqari ham u davrda shunday odat bor ediki, bog' va hosillar evaziga qarz olinar edi. Hazrat Jabir ham o'z xarajatlari uchun qarz olar edi. Bu haqda bir batafsil voqea uchraydi. Hazrat Jabir qarzni Yahudiga qaytarayotganida bog'dan kutilgan daromad tushmadi yoki mevaning ozligi ehtimoli bor edi. Shuning uchun qarzni qaytarayotganida Yahudidan birozgina yengillik berishini iltimos qildi. Qarzning bir qismini birinchi yil, qolganini esa keyingi yil olishini iltimos qildi. Yahudi hech qanday yengillik berishga tayyor bo'lmadi. Hazrat Jabir radhiyallohu taala anhu ana shu tashvish bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldi. Yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari bu haqida bilib oldilar. Nima bo'lgandayam payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Yahudiga iltimos qildilar. Biroq u ko'nmadi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qanday qilib o'z sahobasining qarzini uzish uchun shafqat qilib duo qildilar.
va qanday qilib Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatdi. Bu haqdagi zikr rivoyatlarda uchraydi. Men bu yerda shuni ham aytib o'tayki, Hazrat Jobirning otasi Hazrat Abdullah ibn Amrning qarzini uzish to'g'risida bir voqea bayon qilinadi. Unda u kishi qarzni uzish to'g'risida o'z o'g'liga nasihat qilgan edi. Bog'lar kam mahsul bo'lgani sabab qarzni uzish qiyin bo'lgan. Men aytib o'tganimdek, bu muomala payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetib bordi. Biroq Sahih Buxoriyda keltirilgan rivoyatdan ma'lum bo'ladiki, bu voqea keyinroq yuz bergan. Qisqasi, nima bo'lgan bo'lsa ham, bu voqeani qanday uslubda bayon etmasak, undan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'z sahobalariga shafqat va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning duolari mustajob bo'lish mo'jizasi albatta oshkor bo'ladi. Hazrat Jobir ibn Abdullah shunday rivoyat qiladi: Madinada bir yahudi bor edi. U menga xurmo bog'larining yangi hosili tayyor bo'lgunga qadar qarz berar edi. Mening bu bog'im Roma nomli qudug'i bor yo'lda edi. Bir yil o'tdi, ammo bog' kam mahsul bo'ldi va hosil to'liq tayyor ham bo'lmadi. Mevani terib olish mavsumida yahudi odatdagidek o'z qarzini olgani keldi. Holbuki bu yil men mevani hech terib olmagan edim. Men undan muhlat so'radim, ammo u rad etdi. Uning niyati to'liq bog'ni qo'lga kiritish edi. Bu xabar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetganida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarga ketdik, yahudi oldiga borib Jobir uchun muhlat so'raylik dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ozgina sahobalar bilan mening bog'imga tashrif buyurib yahudi bilan gaplashdilar. Ammo yahudi shunday dedi: Ay Abul Qosim, men unga muhlat bermayman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yahudining bu munosabatini ko'rib, xurmo bog'ini bir aylanib chiqdilar. So'ngra qaytib kelib, yana yahudi bilan gaplashdilar. Biroq u yana rad etdi. Hazrat Jobir deydilar: Ushbu asnoda men bog'dan birozgina xurmolarni terib, u zot sallallohu alayhi vasallamning xizmatlariga taqdim etdim. U zot sallallohu alayhi vasallam ularni yeb, Jobir, bog' ichidagi dam oladigan chorbog'ing qayerda deb so'radilar. Men qayerdaligini aytib berganimda u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam u yerda bo'yrani yozib qo'y, toki men ozgina dam olay dedilar. Men aytganlarini amalga oshirdim. U zot sallallohu alayhi vasallam u yerda uxlab qoldilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam uyg'onganlarida men yana bir havuch mevalarni terib keldim. U zot sallallohu alayhi vasallam ulardan ozgina yeb o'rnlaridan turdilar. Yahudi bilan gaplashdilar. Biroq u ko'nmadi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam qaytadan bog'ni aylanib chiqdilar va menga dedilar: Jobir, bog'dan xurmo terishni boshla va yahudining qarzini to'lab qo'y. Men mevani tera boshladim. Shu asnoda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xurmo daraxtlari orasida turdilar. Hazrat Jobir radhiyallohu taala anhu deydi: Men mevani terib yahudining to'liq qarzini ado etib qo'ydim. Yana biroz mevalar oshib ham qoldi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga bu xush xabarni aytib berganimda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Men guvohlik beramanki,
men Allohning elchisiman. Ya'ni bu mo'jiza va favqulodda voqea Alloh taolo mening duolarimni eshitgani va ishlarimga baraka qo'shgani sabab bo'ldi. Demak, bu voqeada bir tomondan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shafqatlari va duolarining mustajob bo'lishi sabab mevaning barakali bo'lgan voqeasini kuzatamiz. Ikkinchi tomondan u yerda qarzni ado etish uchun sahobalarning tashvishlari ham nazarga tashlanadi. Demak, ana shu ruh har bir haqiqiy mo'minning o'zgacha belgisi bo'lishi lozim. Ba'zida shu narsa ham kuzatiladiki, biz Ahmadiy atalib qarzni to'lashdan hech xavotirlanmaymiz va qarzni to'lish masalasi bo'yicha hiyla bahonalar ishlatiladi. Yillar o'tib ketadi, ish sudlarga oshadi. Demak, biz doimo Hazrat Masih Maud alayhissalomning quyidagi so'zlarini yodda saqlashimiz lozim. U zot alayhissalom deydilar: menga bayat qilganlaringizdan so'ng sahobalarning namunalarini o'zlaringizda tatbiq qilinglar. Shundagina Mahdi va Masih kelishidan so'ng qoyim bo'ladigan go'zal jamiyat barpo bo'la oladi. Qarzni ado etish muhimligi to'g'risidagi rivoyat Hazrat Jabirdan naql qilinadi. Biroq bundan oldin bir voqeani bayon etay. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra Hazrat Umar qarz ado etilgani to'g'risida xabar topib, u yerga ham kelgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Umarga qanaqa voqea yuz berganini undan so'rang dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedi: so'rashga hojat ham yo'q. Zero siz bog'ni bir marta aylanib chiqqaningizda uning qarzi to'liq ado etiladi deb ishongandim. Siz ikkinchi marta bog'ni aylanib chiqqaningizda qarzning ado etilishiga ishonchim yanada mustahkamroq bo'ldi. Men aytib o'tganimdek, qarzni ado etish muhimligi to'g'risida Hazrat Jabirdan shunday rivoyat naql qilinadi. Bir sahoba ikkinchi sahobadan 2 dinor qarz bo'lganida vafot etdi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam o'zlari uning janozasini o'qishni rad etdilar. Shunda yana bir sahoba bu 2 dinor qarzni o'z zimmamga olaman va to'liq to'lashga kafolat beraman deb aytganida u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam janozaga imomlik qildilar. Ertasi kuni kafolat bergan kishidan siz 2 dinorni o'z zimmangizga olgan edingiz, uni ado etdingizmi, yo'qmi deb so'radilar. Demak, ana shu voqea qarzni ado etish muhimligidan dalolat beradi va qarzni ado etish tashvishida bo'lib turish kerak. Hazrat Jabirdan yana bir shunday rivoyat ham naql qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar: agar bir mo'min kishi mol mulkini qoldirsa, u uning oila a'zolariga beriladi. Agar u qarzdor holatida vafot etgan bo'lsa, mol mulkini qoldirib ketgan bo'lsa va undan qarzni uzishning imkoni bo'lmasa yoki farzandlarini yetim qoldirib ketgan bo'lsa, yetim bolalarni boqish va marhumning qarzini ado etish hukumatning mas'uliyatidir. Yetimni boqish va uning xarajatlariga sharoitlar yaratib berish uchun islomda o'zgacha urg'u berilgan. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam hukumatning burchidir deb aytganlar. Bu bir paytdagi 2 xil rivoyatdir. Bir tomondan u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam 2 dinor qarz olgan kishining janozasiga imomlik qilishni rad etdilar. Ikkinchisida esa u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam qarzni ado etish mening
ya'ni hukumatning burchidir deb aytganlar. Bu turli joylardagi voqealarga o'xshaydi. Birinchisida sababsiz qarz oladigan kishilarga qarzning ahamiyatini tushuntirdilar. Ya'ni marhumning oila a'zolari va yaqin qarindoshlari bu mas'uliyatni ado etishlari kerak. Ikkinchi o'rinda yetim bolalarni boqish hukumatning mas'uliyati deb aytilgan. Yana agar mol-mulki qarzni uzish uchun kifoya qilmasa, unda qarzni uzish ham hukumat zimmasidadir. Demak, bu payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam islomiy hukumatlarga bergan bir saboqdir. Ya'ni islomiy hukumatlar o'z fuqarolariga g'amxo'rlik qilishlari lozim. Ammo aftidan fuqarolarning haq-huquqlari eng ko'p islomiy hukumatlarda topilmoqda. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Jabirga shafqat ko'rsatgan yana bir voqea uchraydi. Ravi deydi: Men Hazrat Jabir ibn Abdullah Ansoriy oldiga kelib, unga dedim: Siz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan gapni aytib bering. Hazrat Jabir dedi: Men bir safarda u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga edim. Ravi deydi: Men bilmayman, bu safar jang safari edimi yoki umra safari. Har holda biz Madinaga qaytayotganimizda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Kimda kim o'z uydagilari yoniga ertaroq bormoqchi bo'lsa, u ertaroq ketaversin. Hazrat Jabir deydi: Buni eshitib biz ertaroq yo'lga chiqdik. Men hech dog'i bo'lmagan to'q sariq tuyamga mingan edim. Boshqa odamlar mening ortimda edi. Men xuddi shunday ketayotganimda tuyam qaysirlik qilib to'xtab qoldi. Yana yurishdan bosh tortdi. Men harakat qilsam ham yurmadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni ko'rib menga: Jabir, uning ustiga mahkam o'tirib ol deb uni o'z qamchalari bilan urganlarida tuya o'z o'rnidan sakrab turib yura boshladi. Shundan so'ng shiddat bilan yura boshladi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam bu tuyani sotasanmi dedilar. Ha, sotaman dedim. Biz Madinaga yetib borganimizda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam o'zlarining bir necha sahobalari bilan masjidga kirdilar. Men ham u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam bilan birga masjidga kirdim. Tuyani masjid oldiga bog'lab qo'ydim. Men u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamga: Bu sizning tuyangizdir dedim. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam tashqariga chiqib tuya atrofida aylandilar. Yana dedilar: Bu tuya bizning tuyamizdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam oltin uqiyalarni berib yubordilar. Shundan so'ng u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam: Sen to'liq bahoni oldingmi dedilar. Men ha oldim dedim. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Bu baho va bu tuya senikidir. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam unga shafqat qilib mablag'ni ham tuyani ham unga qaytarib berib qo'ydilar. Bir rivoyat bo'yicha bu tuyadan suv tashish uchun ham foydalanardilar. Hazrat Jabirning tog'asi va boshqa qarindoshlari ham bu tuyadan foydalanishardi. Ular: Nima uchun sotib yubording? Endi suvni qandoq tashiymiz deb e'tiroz ham bildirgan edilar. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam o'z sahobalariga va o'zgacha qurbonliklar qilgan sahobalar farzandlariga
shafqat qilardilar. Alloh taolo bu sahobalarning darajalarini yuksaltirsin. Men ba'zi voqealarni aytib berib turaman. Alloh taolo bizga ham kuch-quvvat bersinki, biz bu yaxshiliklarni o'zimizga tatbiq etib, ularni davom ettirguvchi bo'laylik. Ushbu qisqacha xutbadan so'ng men hozir ikki samimiy insonni zikr qilaman. Birinchisi suriyalik Bilal Adlabi sahib bo'lib, u kishi bir necha kun muqaddam avto halokatda jarohatlangan. U kishi 2018-yilning 17-mart kuni kechki soat 1:30 da yurak to'xtashi bois vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bilal sahib 1978-yili tavallud topgan. Marhum 17 yasharligida Ahmadiy akasi uni doktor Muslim Mutarabbi sahibning firmasida ish bilan ta'minladi. U kishi u yerda jamoat va Ahmadiylar bilan tanishib, biroz muddatdan so'ng bayt qildi. Doktor sahib shunday deydi: biz Suriyada 2010-yildan beri turli Ahmadiylar uylarida namozlarni o'qib kelmoqdamiz. Biz bu yil Qodiyandan qaytganimizda men Bilal sahibning uyida namoz o'qiydigan guruh bilan birga namoz o'qiy boshladim. Marhum men doktor sahib orqali bayt qilganman deb meni nihoyatda issiq kutib oldi. U kishida asal mehmondorchilik odati bor edi. Biroq men siz orqali Ahmadiyat yo'lini topdim deb minnatdorchilik bildirib ko'proq e'tibor berar edi. Jamoat prezidenti Bilal sahib to'g'risida yozadi. Bilal sahibning sport kiyimlari do'koni bor edi. U barcha muhtoj birodarlarga kiyim-kechak orqali yordam berardi. Hattoki agar qandaydir kiyim uning do'konida bo'lmaganda, u boshqa bir joydan xarid qilib berar edi. Nihoyatda or nomusli bo'lib, biror bir Ahmadiyning yupunsiz holatiga chiday olmasdi. Agar kimga qandaydir biror narsa kerak bo'lib qolsa, uning ehtiyojini qondirishga harakat qilar edi. U o'z farzandlariga ham ko'p e'tibor qaratar edi. Ularni yaxshi maktablarda o'qishi uchun kirgizdi. Jamoat prezidenti davom etib shunday deydi: marhum vafot etishidan 2 kun oldin biz uning uyida namoz o'qiyotgan edik. Shunda moliyaviy kotib bu kishi vasiyat, tahrika jadid va vaqfi jadid chandalarini ado etib qo'ydi. Balki yangi bir yer ulushini ham sotib olib, u uchun ham vasiyat chandasini to'lab qo'ydi, dedi. Marhum muntazam chandalarni ado etguvchi, xalqqa xizmat qiluvchi, namoz va ibodatni to'liq sharoitlar bilan ado etuvchi, xilofat bilan nihoyatda mustahkam aloqasi bor va har bir xutbani tinglaguvchi inson edi. Jamoat prezidenti davom etib yozadi: men keyingi hafta juma xutbasining xulosasini aytib berganimda yuzini yashirib yig'lar edi. Doimo zamon xalifasi men haqimda yoki menga qarab gapirmoqdalar derdi. Marhum o'z ortida 11 yashar o'g'li va 12 yashar qizini qoldirgan. Uning bir akasi Ahmadiy bo'lib Germaniyada yashamoqda. Ammo 2 birodari hamda bir opasi Ahmadiy emas. Ular qarshilik ham qilar edi. Uning janozasi o'qilgan paytda Alloh taolo shunday sharoitlar yaratib berdiki, uning bir birodari: siz Ahmadiylar bizning masjidimizga kelib janoza namozini o'qib olinglar, hech qanday to'sqinlik yo'q dedi. Prezident sahib deydi: Alloh taolaning fazl marhamati bilan ko'p kishilar biz ortimizda janoza namozini o'qidilar. Ikkinchi zikr Karachi shahri Layna Imoillohning sobiq prezidenti va Abdul Qodir Dar sohibning zavjasi
Salima Mir sahibanikidir. U ham 2018-yilning 17-mart kuni 90 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Otasi Mir Ilohi Baxsh sahib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobalari edi. U kishi Gujarat rayonidagi Shayxpur qishlog'idan bo'lib 1904-yili bayt qilgan edi. Onasi Maryam Begim sohiba Qodiyondagi ayollar madrasasida tahsil olgan edi. U Qur'onni o'qishga o'zgacha qiziqar edi. 1946-yili Salima Mir sohiba turmushga chiqdi. Hindiston bo'lingandan so'ng ular Karachiga kelib istiqomat qilishdi. So'ngra 1961-yili bu oila Eronga ko'chib ketib, u yerdagi 3-4 Ahmadiy oilalar uchun juma namozi va yig'ilishlarni uyushtirishdi. 1964-yili turmush o'rtog'i vafot etgandan so'ng o'z birodari Mir Amanulloh sahib oldiga Karachiga qaytib keldi. 8 nafar farzandini parvarish qilish bilan birgalikda ta'limini boshlab, bakalavrlik qila boshladi. Bundan tashqari Layna Imoilloh idorasida ishlay boshladi. Kelgan xatlarga javob qaytarish ishini bajarar edi. Shundan so'ng Karachi jamoati Laynasida turli mansablarda xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. 1981-yili 3-xalifa rahimahulloh taolo uyushtiruvchi qo'mitani tuzganlarida marhumani qo'mitaga prezident etib tayinlaganlar. Bu haqda marhuma shunday derdi: 3-xalifa rahimahulloh taolo meni qo'mitaning prezidenti etib tayinlaganlarida mening ahvolim umuman boshqacha edi. Men bu mas'uliyatni qandoq uddalayman deb hayratda edim. Imomga itoat qilish ham shart edi. Ikkinchi tomonda kuchsizligim tufayli keng miqyosda ishlash tajribam yo'q edi. Men yig'lab yolvorib Alloh taoladan duolar so'rab turdim. Ishni boshladim. Majlis-e omila majlislarini tez-tez uyushtirib turdim. Boshqa jamoatlarga ish safar bilan bordim. Ularning barchasi oldida itoat, jamoat bilan aloqa qilish, islomiy xulqlarni o'zlashtirish, bidatlarga qarshi jihad qilish, behuda e'tiroz bildirmaslik va istig'for qilishga e'tiborlarini tortdim. Ba'zi erkak va ayollar jamoatga qarshi noo'rin e'tirozlar bildirishadi. 3-xalifa rahimahulloh taolaga xatlar ham yozib turdim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Karachi shahridagi Layna Imoilloh rivoyalana boshladi. Marhuma 1965-yili Eronda lajna ishini boshlagan. So'ngra 1986-yili 4-xalifa rahimahulloh taolo uni Pokistonda Karachi jamoati laynasiga prezident etib tayinladilar. 1986-yildan tortib 1997-yilgacha Karachi jamoati laynasining prezidenti bo'lib xizmat qilgan. Karachi jamoatidagi lajna uyushmasi kitoblarni chop etish sohasida ko'p ish qilgan. Shu jumladan u kishining prezidentlik davrida 60 ta kitob va 2 ta jurnal nashr etilgan. Uning davrida da'vat-e ilalloh darslari ham boshlangan. 4-xalifa rahimahulloh taolo uning ishidan o'z mamnunliklarini shunday izhor etganlar: siz Alloh taolaning fazl marhamati bilan yaxshi ishlamoqdasiz. Siz uchun qalbdan duolar chiqadi. Alloh taolo sizning yoshingiz, sog'lik, salomatligingiz va xursandchiliklaringizga baraka qo'shsin. Sizning samimiy hamrohlaringizga dunyo va oxiratda eng yaxshi ajr ato etsin. Xizmat borasida uni ko'p voqealari bor. 3 va 4-xalifa rahimahumulloh taolo ham uning xizmatini olqishlaganlar. 4-xalifa rahimahulloh taolo o'zlarining bir xatlarida shunday yozadilar: sizdan Karachidagi lajna uyushmasining hisobotida nihoyatda samimiy his tuyg'ular
bildirilgani yetib keldi. Men sizning barcha samimiy his tuyg'ularingiz va ixlosingizni chuqur qalbimdan e'zozlab, doimo o'z Parvardigorimdan siz uchun xayr-xohlik so'rab turaman. Yana Alloh taoladan shunday iltimos qilib turamanki, u zot menga xotirasi nihoyatda aziz bo'lgan kunlarni oldingisidan-da yuqori shon shavqat bilan qaytarib qo'ysin. Salima Mir sohiba 36 yoshida beva qolgan. Uning qizi shunday deydi: men hech qachon uning og'zidan sabrsizlik hamda nashukurlikdan iborat so'zlarni eshitmadim. U doimo har bir ishda Alloh taolaga shukronalar keltirar edi. Doimo ijobiy o'y fikrni bildirib, farzandlarida ham bu narsani ko'rishni xohlar edi. Qizi davom etib deydi: mening turmush o'rtog'im betob bo'lib qoldi. Betobligining oxirgi kunlarida onam biznikiga kelgan edilar. U kishi menga eng birinchi bergan narsasi Hazrat Masih Maud alayhissalomning malfuzotlari edi. Yana menga shunday dedi: men otingning vafotidan so'ng malfuzot bilan hayot kechirib, barcha narsalarni Alloh taolaga topshirib qo'ydim. Alloh taolaning muhabbati barcha muhabbatlardan ustun bo'lishi kerak. Qizi davom etib deydi: turmush o'rtog'imning so'nggi nafaslari paytida shifokor menga imzo qo'yishni aytganida men o'zimni tutolmay yig'lay boshladim. Yig'layotganimda unim ko'tarilib ketdi. Onam unimni eshitib: sen mening qizimsan. Mening qizim bunchalik sabrsizlik qiluvchi bo'la olmaydi. Nega bilan ovoz bilan yig'lading? dedilar. Yana dedi: fojianing boshida qilinadigan sabr bo'ladi. Keyinchalik barcha sabr qilishadi. Turmush o'rtog'ing Alloh taolaning omonati edi. U bergan edi. Uning narsasi edi. U uni qaytarib oldi. Bu qizning turmush o'rtog'i vafot etayotganida u nihoyatda qayg'uda edi. Shunday ahvolda u o'zini tutolmay yig'lab yuborgan. Marhumaning 4 ta qizidan so'ng birinchi o'g'li tug'ilgach, biroz muddatdan keyin u vafot etdi. Nihoyatda sabr va matonat bilan u Alloh taolaning omonati edi. U uni qaytarib oldi derdi. Marhuma duo qiluvchi zot edi. Farzandlari deydi: doimo bizga Panjob tilida shunday nasihat qilar edi: xalifaning etagini hech qachon qo'ldan boy bermanglar. Doimo xilofat bilan bog'lanib turinglar. Hijobni ko'p inobatga olar edi. Qayerda hijob bo'yicha qandaydir kamchiliklarni kuzatganida ularga go'zal uslubda tushuntirar edi, toki ularning ko'ngliga ham qattiq tegmasin. Uning bir qizi deydi: mening bir qizimga sovchilar kelishganda, o'g'il bola, men avval qizni ko'raman, qolganini keyin gaplashamiz dedi. Biz onamizga qizimiz hijobning o'rniga boshiga ro'mol o'rab olsin va o'g'il bolaga ko'rsatib qo'yamiz dedik. Onam darhol: unashtiruv bo'ladimi, yo'qmi? Ammo u hijobsiz ular oldiga chiqmaydi dedilar. Marhumaning bir qiz nevarasining Londonda mashina haydash bo'yicha imtihoni bor edi. Imtihon oluvchi erkak kishi edi. Shunda nevarasiga: seni yot begona kishi bilan birga ketishga yo'l qo'ymayman, men ham birga boraman dedi. Odamlar uni masxara ham qilishdi, ammo u ularni hech inobatga olmadi. Qizlariga doimo boshlarini o'rash yoki hijobda bo'lishini tavsiya qilar edi. Lajna Imoillohning xalifalar iqtiboslari jamlangan bir kitobi bor. Bu kitobning nomi boshni o'raguvchilar uchun go'llardir. Marhuma qizlarga: agar sizlar go'llar olmoqchi bo'lsangiz, boshlarni o'ranglar. Parda qiluvchilar uchun go'llar bordir derdi. Yana bir nevarasi deydi: men turmushga chiqayotganimda Hazrat Navob Mubaraka begim sohibaning kitobidan qizini uzatish paytida qilingan nasihatlarni alohida belgilab, uni qayta o'qiy deb berdi. Qizi yana davom etib deydi:
turmushga chiqmagan qizlarning tun bo'yi qandaydir tadbirga qatnashishni onam yoqtirmas edi. Kollejda o'qiyotganimizda do'gonalarimiz uylarida qandaydir tadbir uyushtirilganda biz bilan birga borar edi. Bugungi kunda ham qizlar qandaydir tadbirni o'tkazish uchun tun bo'yi u yerda bo'lishini so'rashadi. Bu narsa noto'g'ridir. Bizning qizlarimiz bundan ehtiyot bo'lishlari lozim. Bomdod namozi bizdan qazo bo'lganida butun kun bo'yi biz bilan gaplashmas edi. U bizga bergan eng katta jazosi ana shu edi. Bir marta bu yerga Chicago shahriga kelgan edi. Bir ayol musiqa qo'yib raqsga tushish uchun turganida onam uni orqasidan borib ushlab musiqani o'chirib qo'ying. Bilasizmi, raqsga tushganlarga nima deyiladi dedi. Bir nasroniy qizni otalikqa olib boqdi. Unga duolar hamda turli axloqlarni o'rgatdi. Mazkur qiz men yaram ahmadiy bo'lib qolganman deb aytar edi. Amatul Bari Nasr sohiba shunday deydi. Alloh taolo Salima Mir sohibaga Karachidagi Laynaga uzoq muddat xizmat qilish uchun kuch-quvvat ato etgan. U zot bu dunyoda qolmadi. Biroq u kishidan tarbiya olgan Layna a'zolari dunyoning har bir burchagida Layna ishlarini bajarayotganlarida uning nomi va ishini barhayot qoldiradi. U zot go'zal ishlashning timsoli edi. U doimo ishni o'rgatar edi. O'zining nomini ko'rsatishni xohlamas edi. Aksincha birga ishlaydigan ishchilar qanday bo'lsa ham ishni o'rganib olishini istar edi. Kitoblar nashr etilganda ham o'z guruhini ko'p olqishladi. Marhuma umrining oxirgi yillarida ko'proq xorijga borishiga to'g'ri kelar edi. Shuning uchun jamoat ishi susayib ketmasin deb jamoatga ariza topshirib, boshqa bir ayolni prezident etib tayinlatdi. Lavozimini topshirish uchun bir majlisni to'plab, yangi prezidentga gulchambar taqib, uni prezident kursisiga o'tirg'izib, uning qilgan xizmatlari to'g'risida go'zal nutq qiladi va itoat etishni nasihat qilib, go'zal uslub bilan o'z mas'uliyatlarini topshirdi. Amatul Bari sohiba davom etib deydi, lavozimning almashishi shunday ham yuz beradi. Demak, ba'zida ayrim kishilar jamoat lavozimidan chetlatib qo'yilganda yoki ayrim kishilarning nomzodi ma'qullanmaganda ular e'tiroz bildira boshlashadi. Bu narsa ular uchun namunadir. Agar qandaydir xizmat topshirilsa, alhamdulillah deyishlari kerak. Agar topshirilmasa, shunda ham Alloh taolaga shukranalar keltirish kerak. Jamoatga xizmat qilish uchun faqat lavozimni kutmay, boshqa yo'llar orqali xizmat qilinglar. Amatul Bari sohiba davom etib deydi, marhuma har bir ishni fahm farosat hamda sirni saqlagan holda bajarar edi. U kishi bilan sirli gaplashib, uning oshkor bo'lishidan hech qo'rqmas edik. U sirni saqlaguvchi ayol edi. Biz bilmaymiz, u qanday qilib bu sirlarni o'z ko'ksida saqlar edi. Bu juda katta fazilatdir. Bu fazilat erkaklarda ham kamayib bormoqda. Karachidan Amatul Nur sohiba yozadi. Salima Mir sohiba cheksiz muhabbat qiluvchi, samimiy, nihoyatda xoksar, o'z zotini ortiga qo'yib, boshqalarning ishini olqishlaguvchi va ochiq yuzli ayol edi. Bir go'zal chehrasi bilan birga Alloh taolo unga go'zal va yumshoq qalbam ato etgan edi. Meni bir hududga prezident etib tayinlaganida bu hudud juda keng, tajribam uncha ko'p emas. Menda mashina yoki boshqa ulov ham yo'q desam, u dedi, hech qisi yo'q. Mening qizim sizga yaqin joyda yashaydi. Sizga ish safarlari uchun qachon mashina kerak bo'lsa, unga aytasiz, u mashinasini berib turadi. Yoki menga aytasiz, men mashinamni berib qo'yaman. Siz hech tashvishlanmang. Marhuma nihoyatda xoksar edi. Boshqa xizmatchilarga ular bilan birga o'tirib yordam berar edi. Karachi jamoatidagi nashriyot kotibi yozadi. Salima Mir sohiba bilan 1986-yildan beri birga ishlash imkoniga ega bo'lganman. Men uni kambag'allarga nihoyatda g'amxo'rlik qilguvchi va xoksar sifatida ko'rdim. Bir marta Karachi jamoatidagi shijoat bilan xizmat qilguvchi bir ayol qandaydir sabab jamoatdan uzoqlashib ketgan edi. Uning betob ekanligini va unda jamoatning ba'zi tarixiy narsalari borligini bilgach, 4-xalifaning duolari hamda ko'rsatmalariga binoan
Salima Mir sahibaning rahbarligida hikmat bilan u bilan aloqa o'rnatildi. Biroq undan biron narsa olishdan oldin u vafot etdi. Uning qarindoshiga agar shunday biror tarixiy narsalar unda mavjud bo'lsa, bizga sotinglar deyildi. Zero bu narsalar jamoatning tarixi edi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning tabarruk narsalari edi. Bizga bir sandiq berildi. Unda Hazrat Masih Maud alayhissalomning o'z muborak qo'llari bilan yozilgan xatlar va birinchi xalifa radhiyallohu taala anhuning yozuvlari ham bor edi. Sandiq o'zi ham tarixiy edi. Salima Mir sohiba nihoyatda hikmat bilan ulardan bu narsalarni oldi. Jamoatdan uzoqlashib ketgan ayolni muolaja ham qildirgan. Marhuma haqida hammalar shunday deb yozganlar: nihoyatda viqorli, hafsalali, sabr bardoshli, go'zal axloqlar namunasi, xilofat bilan bog'lanib turuvchi, boshqalarga xilofat bilan bog'lanib turishni tavsiya qilguvchi, yaxshilik qilguvchi, yaxshilik qilishga chorlovchi ayol edi. U begonalarga ham, o'z farzandlariga ham birdek nasihat qilar edi. Alloh taolaga tavakkul qiluvchi zot edi. Alloh taolaning rizosiga rozi bo'lguvchi ayol edi. Alloh taola uning darajalarini yuksaltirsin. Alloh taola uning farzandlariga ham uning yaxshiliklarini davom ettirishiga kuch-quvvat ato etsin. Men hozir juma namozidan so'ng bu ikkala g'oybona janoza namoziga imomlik qilaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.